Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Adliya vazirligida bolalar va yoshlarning huquqlarini himoya qilishning dolzarb masalalari, muammolar va takliflar mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Dastlab ana shu haqda. Xalqimiz bolani begona sanamaydi. Ularning shirin so'zlari, go'zal tabassumi uchun har narsaga tayyormiz. Bugun mamlakatimizda yashab bolalik davrini surayotgan har bir bolajon e'tibor, qo'llab-quvvatlash va himoyaga loyiqdir. O'tkazilgan davra suhbatida ham bolalar va yoshlar huquqlarini himoya qilishning amaldagi holati, qonunchilikdagi bo'shliqlar, amaliyotdagi muammolar va ularni bartaraf etish yo'llari tahlil qilindi. Davra suhbatida 20 ga yaqin manfaatdor vazirlik va idoralar vakillari o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etishdi. My country Slovenia. Mening vatanim bo'lmoqchi Sloveniya dunyodagi bolalar huquqlari eng yaxshi himoyalangan davlatlarning 10taligiga kiradi. Va buning siri shundaki, biz demak turli davlat tashkilotlari va muassasalari o'rtasida samarali hamkorlikni yo'lga qo'yganimizda, bunday hamkorlik orqali biz demak bolalar va yoshlarning huquqlarini ta'minlashga erishdik. Va mana bugungi davra suhbatimizning yana bir ahamiyatli tarafi shundaki, demak biz bu yerda turli xil davlat va nodavlat tashkilotlar vakillarini yig'ib, muammolarni ustida bir fikr yuritdik. Davra suhbatida ko'tarilgan yana bir muhim mavzu bolajonlarning dam olish va bo'sh vaqtiga bo'lgan huquqlarini ta'minlash masalasi bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan 3 yilda 227 ta bolalarning suvda cho'kish holatlari qayd etilgan. Bunga taqiqlangan joylarda cho'milish va bolalarni nazoratsiz qoldirish asosiy sabab qilib ko'rsatilmoqda. Ammo masalaning yana bir tomoni, biz bolalarning dam olish va bo'sh vaqtiga bo'lgan huquqlarini ta'minlay olyapmizmi? Muloqotlarda ayni masala yuzasidan taklif va tavsiyalar o'rtaga tashlandi. Bolalarimizning dam olish va bo'sh vaqtini o'tkazish huquqi mavjud. Bu o'sha bolalar to'g'risida konvensiyada ham ko'rsatib o'tilgan va bizni O'zbekiston Respublikasi bolalarning kafolatlari to'g'risida qonun 21-moddasida ham bolaning dam olish va bo'sh vaqtini o'tkazish huquqi kafolatlari belgilangan. Vazirlar Mahkamasining qarori bor, o'sha suv akvatoriyalari bo'ylarida fuqarolarni dam olish uchun, hordiq chiqarish uchun plyaj zonalarini yaxshilash, xavfsizligini ta'minlash, qutqaruv brigadalarini qo'yish. Bu imkoniyatlar bizda mavjud. Bu imkoniyatlar azaldan kelingan. Lekin faqatgina bir masala borki, bu yetarlimi degan. Ihtiyoj, bugungi kun ihtiyojidan kelib chiqib, bu imkoniyatlarimiz qay darajada yetarli. Va ikkinchi muhim masala, mana shu hududlarni xavfsizligi qay darajada ta'minlangan. Juda ham muhim. Albatta bolalarimizni dam olishini maroqli tashkil etishimiz va bolalarimiz uchun o'sha qulay, xavfsiz, bepul bo'lgan o'yin maydonlarini ko'paytirishimiz zarur. Shuningdek, tadbir davomida bolalarni ijtimoiy himoya qilishning yangi tizimi, nogironligi bo'lgan yoshlarning ta'lim olish huquqi, bolalarga nisbatan sodir etilayotgan jinoyatchilik holatlarining statistikasi tahlil qilindi. Asad Asomiddinova, Umid Turg'unov, poytaxt. Xabaringiz bor, har yili 9-iyun xalqaro arxivlar kuni sifatida keng nishonlanadi. Sana munosabat bilan O'z arxiv milliy agentligi hamda respublikamizdagi barcha hududiy arxiv boshqarmalarida tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Toshkent shahar arxiv ishi hududiy boshqarmasida tashkil etilgan bayram tadbiri hozirgi lavhamizda. O'tayotgan har bir kunimiz tarixga oltin harflar bilan muhrlanib boraveradi. Kechagi kun o'tmish xotiralar hujjat aksida kelajak avlod uchun qimmatli ma'lumot sifatida saqlanib qolaveradi. Bunday tarixiy ma'lumotlarni bekamu ko'st kelajak avlodga yetkazib berishda aynan arxiv muassasalarining o'rni va ahamiyati katta. Xalqaro arxivlar kuni sharafli va ayni damda mas'uliyatli faoliyat kasb egalari, ya'ni arxivchilar uchun butun dunyoda keng nishonlanadigan bayram kuni hisoblanadi. Tadbirda so'zga chiqqanlar arxiv muassasasi xodimlariga bejiz yuqori darajada talab qo'yilmaganligi, ular kasbiy bilimni puxta egallashdan tashqari ishbilarmon, yuksak insoniy fazilatlar sohibi ham bo'lish kerak ekanligiga alohida to'xtalib o'tdilar. Zero, aynan arxivchilarga abadiy ahamiyatga molik tarixiy, madaniy yodgorliklarni asrash mas'uliyati berilgan. Hujjatlar yaroqli holda saqlanishi uchun arxiv xodimi ma'lumotning xavfsizligini ta'minlash maqsadida ilmiy, texnik konservatsion, tiklash va qayta ishlash kabi qator vazifalarini bajaradi.
tariximizni xolisona yoritish, shuningdek ajdodlarimiz qilgan ishlarini amalga oshirilgan jarayonlarni keng ommaga yetkazish maqsadida arxiv hujjatlariga ehtiyoj kundan kunga ortib bormoqda va bu tendensiya dunyo bo'ylab amalga oshirilmoqda. Va mana shu jarayonda arxivlarning roli kun sayin ortib bormoqda. Arxivlarga arxiv hujjatlariga ehtiyoji bo'lgan tadqiqotchilar soni ham ortib bormoqda. Va bugungi kunda mana shu Toshkent shahri nafaqat o'zbekistonlik tadqiqotchilar, balki chet el tadqiqotchilar ham o'z tadqiqotlarini olib bormoqda. Mana shu hujjatlarni tadqiqotchilarga taqdim etishda, umuman arxiv hujjatlarini saqlovini ta'minlashda arxiv hujjatlarini elektron nusxalarini yaratish, ya'ni raqamlashtirish juda muhim rol o'ynaydi va bu ko'rsatkich bugungi kunda asosiy ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi arxiv sohasini. Bayram tadbiri jajji bolajonlarning ijodiy chiqishlari hamda sho'x kuy qo'shiqlarga ulanib ketdi. Sardor Mirfuzalov, Bobur Dadaboyev, poytaxt. Adiblar xiyobonida katta adabiyot bayrami haftaligi doirasida ilhom mukofoti g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Adiblar xiyoboni yana bir katta uchrashuvga mezbonlik qildi. Bu gal xiyobon ustoz shoirlar va yosh ijodkorlar bilan gavjum. Sababi esa 4-chi bor o'tkazilgan ilhom mukofotining haqiqiy egalari nomi ma'lum qilinadi. Taqdirlash marosimidan oldin yosh ijodkorlar tomonidan she'riy va musiqiy chiqishlar qilindi. So'ngra jamoat vakillari Alisher Navoiy haykali poyiga gulchambar qo'yishdi. Ilhom mukofoti shoir va yozuvchilar hayoti hamda ijodini o'rganish, ularning asarlarini tarjima qilish, shu asosda tadqiqotlar o'tkazish, kino va sahna asarlari yaratish kabi ma'naviy-ma'rifiy ilmiy ijodiy jarayonlarda eng yuqori natijalarga erishgan oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan hamda faoliyat yuritayotgan yoshlarga beriladi. Bu yilgi sovrin uchun 49 ta oliy ta'lim muassasasidan 80 dan ziyod ijodiy ishlar qabul qilingan. Ular orasidan 9 ta munosib nomzodni tanlab olish oson bo'lmagan albatta. Bu jarayon biz uchun juda ham mashaqqatli bo'ldi, chunki haqiqatdan-da har bitta o'sha yildan yilga o'sganligi uchun va o'sha taqdirlanayotgan va hujjat topshirayotgan ushbu tanlovda qatnashayotgan yoshlarimizning qobiliyatini, ijodini ko'rib biz juda ham faxrlandik. Ayniqsa, aslida sohasi mutaxassisi boshqa bo'lsa-da, lekin adabiyotga bo'lgan qiziqishi, adabiyotshunos olimlarimizning ijodini o'rganayotganligi va ularning ijodi bo'yicha qilgan ilmiy yangiliklarini ko'rib biz juda ham xursand bo'ldik. Uzoq kutilgan hayajonli onlar va nihoyat taqdirlash jarayoni boshlab yuborildi. Dastavval 6 ta nomzod nomi e'lon qilinib, ularga esdalik sovg'alari topshirildi. So'ngra mukofot g'oliblari nomi birin-ketin ma'lum qilindi. 2-chi va 3-chi o'rinlar Buxoro davlat universiteti hamda Chirchiq davlat pedagogika universitetiga nasib qildi. Oliy o'rinni esa Toshkent davlat yuridik universiteti 4-chi bosqich talabasi qo'lga kiritdi. 4 yil oldin o'qishga 1-chi yillik qilganimda otam kelib, "O'g'lim, mana o'qishga topshirish boshlanayapti. Endi nima qilasan? Tayyorlanmaysanmi?" deganda otamga aytdimki, "Endi yoshlik bo'lgan. Ota, to'g'risi o'qigim kelmayapti. Undan biznes qilsammikan?" degan mazmunda aytsam, otam biron marta o'zi urushmagan, lekin o'sha paytda "Men sendan bu gapni kutmagandim, bolam" deb duo qilib chiqib ketgan xolos. O'sha gap meni keyingi maqsadlarimni buyuklashtirdi-da. Mana o'sha bir og'iz gapning mevasi mana bugun kerak bo'lsa 2 yil oldin mana G'ofur G'ulom ko'krak nishoni sohibi, bu yil esa ilhom mukofoti muhtaram yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan ta'sis etilgan ilhom mukofotini bosh sovringa munosib loyiq sifatida ko'rildi. Tanlovning 2-chi va 3-chi o'rin egalari 30 hamda 15 million so'm miqdoridagi pul mukofoti, maxsus statuetka va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. 1-chi o'ringa esa Damas avtomobili kaliti topshirildi. Eslatib o'tamiz, mazkur tanlov har yili an'anaviy tarzda o'tkazib boriladi. Xonzoda Begimabdiyeva, Aziz Rayimboyev, Yulduz Usmonaliyeva, poytaxt. O'zbekiston xalqaro islom akademiyasida milliy va ma'naviy qadriyatlarning yuksalishida ayollarning o'rni mavzusida respublika ilmiy amaliy anjumani bo'lib o'tdi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Asrlar davomida ayolni e'zozlash, unga ehtirom ko'rsatish o'zbek xalqiga xos fazilat bo'lib kelgan. Shu ma'noda so'nggi yillarda yurtimizda gender tenglik, xotin-qizlarni ehtirom etish masalasida hech bir ayol davlat va jamiyat e'tibordan chetda qolmaydi degan qat'iy tamoyil asosida ish yuritilmoqda.
Mazkur ilmiy amaliy anjumanda ham mamlakatimizda xotin-qizlarning huquq va manfaatlarini ta'minlash, iqtisodiy, ijtimoiy va siyosiy faolligini oshirish davlat siyosatining muhim yo'nalishi sifatida belgilangani e'tirof etildi. Anjumanda milliy qadriyatlar, ma'naviy qadriyatlarni yuksaltirishda va jamiyatdagi bugungi holati va yoshlarga uni targ'ib etishda, tushuntirishda ayollar bugun qanaqa rol o'ynayapti mana shu masalada? Qadriyatlar qanchalik saqlab qolyapti? Ular qanchalik targ'ib etyapti? Farzandiga yetkazay olyaptimi mana shu qadriyatlarni o'z holicha yoki o'zgargan holda o'zga bir qadriyatni singdiryaptimi? Mana shu masalalar ma'ruzachilar tomonidan muhokama qilinmoqda. Konferensiyada milliy va ma'naviy qadriyatlarimizni asrash hamda bu an'anani kelgusi avlodga yetkazishda ayollar, xususan onalarning muhim o'rin tutishi alohida ta'kidlandi. Shuningdek, jamiyat ma'naviy muhitida onalar burchi va mas'uliyatining funksionallashuvi, 2. jahon urushi yillarida O'zbekistonda ayollar hayoti va mehnati xususida hamda G'arb va Sharq mamlakatlari taraqqiyotida gender tengligining ijtimoiy masalalari kabi mavzulardagi ma'ruzalar tinglandi. 2. jahon urushi davridagi o'tgan o'sha momolarimizning xizmatlari, mehnatlari bizani bugungi kundagi faoliyatimiz uchun men o'ylaymanki bir namuna o'rnak bo'lishi kerak. Ular o'rnak ko'rsatdi, vatanni sevish, yurtiga xizmat qilish namunalarini ko'rsatganliklari albatta biz uchun juda katta ibrat maktabi bo'lishi kerak. Anjuman so'ngida xotin-qizlarning sog'lig'ini saqlash, kasbga o'qitish va bandligini ta'minlash, tadbirkorlikka keng jalb etish, ehtiyojmand ayollarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash borasida akademiya professori, o'qituvchilar, tadqiqotchilar, ekspert olimlar hamda talabalar o'zaro fikr almashdi. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda Sergeli tumanidagi avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasida yong'in kelib chiqqani hamda mashinalarga zarar yetgani haqida xabarlar tarqaldi. Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in haqida ma'lumot berdi. Bugun 11 iyun kuni soat 13:24 da Toshkent shahar Sergeli tumani 6-chi dahasida avtosalon oldida joylashgan avtoservisda yong'in sodir bo'layotganligi to'g'risida Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga xabar tushgan. Shunga ko'ra 4 ta yong'in qutqaruv ekipaji soat 13:33 da voqea joyiga yetib borib, yong'in soat 13:44 da qurshab olingan va soat 13:51 da to'liq o'chirilgan. Yong'in natijasida avtoservisning ichki qismi va ichki qismida bo'lgan 3 ta avtomobil yonib zararlangan. Yong'in sababi moddiy zarar miqdori aniqlanmoqda. Hodisa oqibatida tan jarohati olgan va halok bo'lganlar to'g'risida ma'lumot kelib tushmadi va aniqlanmadi. Davom etamiz. Joriy yilning 10 iyunidan 11 iyuniga o'tar kechasi poytaxtimizning Yunusobod tumani aholisi portlashga o'xshash kuchli ovoz eshitgani va u yorqin chaqnash bilan birga kelgani haqida ijtimoiy tarmoqlarda sharhlar qoldirishdi va ushbu voqeani yozib olgan kuzatuv kamerasi videosi e'lon qilindi. Toshkent shahar elektr tarmoqlari korxonasi mutasaddilari tezda ushbu muammoni o'rganib, holat bo'yicha rasmiy munosabat berishdi. Kecha 13 iyun kuni kech soat 23:59 da Yunusobod tumani hududida joylashgan podstansiya aksidan podstansiya sokingacha uzunligi 13 kilometrga yaqin bo'lgan 110 kilovoltli el sokin 1 yuqori kuchlanishli elektr uzatish havo tarmog'idagi eski simlar yangi zamonaviy rusumdagi havo tarmog'iga almashtirish ishlari olib borilgan. Tunda ta'mirlash ishlari yakunlangach 110 kilovoltli havo tarmog'iga kuchlanish berilganda hududdagi 25-chi ustun aporadagi eski farfor chig'anoq muddati o'tganligi bois yuqori kuchlanishga bardosh berolmay singan. Toshkent shahar elektr tarmoqlari mas'uliyati cheklangan jamiyatning yuqori kuchlanishli tarmoqlarini ekspluatatsiya qilish xizmati tomonidan yuqori kuchlanishli ustunlardagi farfor chig'anoqlar yangi shisha chig'anoqlarga almashtirildi. Ayni vaqtda Yunusobod tumani hududida 110 kilovoltli havo tarmog'i orqali elektr energiyasidan uzilishlar yo'qligini, hudud to'liq elektr energiyasi bilan ta'minlanganligini ma'lum qilamiz. Müzik
Bugun dunyo miqyosida oziq-ovqatlarning sifati, uni xaridorlar qo'liga xavfsiz yetkazib berish kabi masalalar kundan-kunga dolzarb vazifa bo'lib bormoqda. Ayniqsa bozorlarda, savdo rastalarida inson iste'mol qiladigan barcha mahsulotlarni toza va ozoda saqlash alohida nazoratga olingan. Hozirgi lavhamiz sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi Toshkent shahar boshqarmasi bilan hamkorlikda tayyorlangan bo'lib, unda bozorlarda savdoga qo'yilgan oziq-ovqat mahsulotlarining sotilish holatlari ko'zdan kechirilgan. Ko'pchilik yaxshi biladigan Yashnobod tumanidagi aviyasozlar dehqon bozori. Bu yerga kelib poliz mahsulotlari deysizmi, go'sht yoki sut mahsulotlarimi, nima qidirsangiz barchasini topasiz. Xullas, yo'q narsaning o'zi yo'q. Biroq aholi iste'mol qiladigan mahsulotlar sifatli va albatta xavfsiz bo'lishi lozim. Tasvirga olish jarayonida ses xodimlari ushbu jihatlarga alohida e'tibor qaratdilar. Xamir va xamir mahsulotlari sotilayotgan rastalarni ko'zdan kechirganimiz albatta havo harorati yuqori bo'lganda ushbu mahsulotlarni ham tez o'zgaruvchan bo'ladi. Ya'ni xamir mahsulotlari agar o'sha yetarli haroratda saqlanmaganda ular 2 soatgacha o'zgaruvchan bo'lib qoladi va tarkibini yo'qotadi. Hozir ko'ryapmiz, aynan ushbu sovutgichlarimiz ana ishlamayapti. Ochib ko'rganimizda ichki holatini ham aynan harorat issiq holatini kuzatyapmiz. Shu sababli aynan mahsulotlarimiz o'rnatilgan tartibda savdodan olinadi va birakirash qilinadi. Hech kimga sir emas, yoz faslida sut va sut mahsulotlarining tashqi muhit ta'sirida qolib ketishi uning sifatini buzilish ehtimolini oshiradi. Shuning uchun ham bunday mahsulotlarni muzlatkichlarda saqlash tavsiya etiladi. Qadoq ustida ko'rsatilgan muddatga qadar iste'mol qilinsa, nur ustiga alo nur. O'rganishlar davomida bozordagi sut mahsulotlarining sifati ham ko'zdan kechirildi. Agar qadoq qilib sotmoqchi bo'lsangiz, go'ja mahsulotini, go'ja mana bunaqa yozilgan, ya'ni qadoqlangan va ishlab chiqaruvchi kim, qatta nimaligi aniq bo'lish kerak. Lekin bunaqa sharoitda go'jani sotish mumkin emas. Chunki buning ichida rayhon, bug'doy, jo'xori va boshqa mahsulotlar bo'ladi. Bular tezlanuvchi, o'zi sut mahsuloti tezlanuvchi mahsulot hisoblanadi. Bu siz mana kecha tayinlanganman, bugun tayinlanganman deysiz, mana bu. Agar kecha tayinlangan bo'lsa, bugun sotish mumkin emas bu narsa. Bugun tayinlangan bo'lsa, ha, mumkin. Lekin qani bo'libdi? Isbotlovchi ma'lumotnomalar. Shuningdek, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi xodimlari ham nazorat tadbirida ishtirok etib, bozordagi go'sht va go'sht mahsulotlarining sifat ko'rsatkich talablariga qanchalik darajada javob berishni o'rganishdi. Sotasizmi uni? Buni tadbirga beriladi. Ma'lumot o'rnida, yurtimiz bo'ylab 2024-yilning o'tgan birinchi choragida 18 ta ovqatdan zaharlanish holatlari qayd etilgan bo'lib, bundan 143 nafar fuqaro kasallangan. Bu kabi nazorat tadbirlari ana shunday holatlarning oldini olish orqali xalqimiz dasturxonlariga sifati kafolatlangan oziq-ovqat mahsulotlarining yetkazilishida muhim hisoblanadi. Shahzod Sultonov, Jaloliddin Abdumavlonov, Poytaxt. Prokuratura organlari tomonidan joriy yilning o'tgan davrida 500 ming tub daraxt va butalar ekilib, prokuror bog'lari tashkil etilgan. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan brifingda aytib o'tildi. Hisobotlarga ko'ra, joriy yilning bahor mavsumida respublikada jami 138 million tubdan ortiqroq daraxtlar ekildi. Shu o'rinda prokuratura organlari tomonidan ham ushbu mavsum davomida 329 gektar yer maydonida jami 500 ming tubga yaqin daraxtlar ekildi. Shu bilan birga loyiha doirasida amalga oshirilgan ishlarning sifati va samaradorligini o'rganib, aniqlangan bir qator muammolar va kamchiliklarga amaliy yordam ko'rsatilgan holda hamkorlikda bartaraf etish choralari ko'rildi. Jumladan, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi bilan hamkorlikda elektron platformaga kiritilgan ko'chat ekish hisobotlari joylarda chiqqan holda o'rganilib, aniq qonun buzilish holatlariga nisbatan tegishli munosabatlar bildirildi. Hozirga qadar nazorat tadbirlari davomida jami 407 ta holatda amalda ekilmagan 800 dan ortiq tub ko'chatlar hisobotlarga qo'shib yozilganligi, 220 ta holatda 284 ming tub ko'chatlar sug'orish tizimi mavjud bo'lmagan joylarda ekilganligi va 25 ta holatda yetkazib berilgan 18900 tub ko'chatlarni o'z vaqtida ekilmaganligi sababli nobud bo'lganligi aniqlandi. Aniqlangan qonun buzilish holatlarini bartaraf etish haqida 301 nafar mansabdor shaxslarga nisbatan ogohlantirish, mutasaddi idoralarning 54 ta ta'dimnoma kiritilib, 221 nafar shaxsni intizomiy va ma'muriy javobgarlikka tortildi.
5 tashabbus olimpiadasi doirasida stol tennisi bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Musobaqaning Toshkent shahar bosqichidan tayyorlangan lavha bilan dasturimizdan davom ettiramiz. Ayni kunlarda 5 tashabbus olimpiadasi doirasida sportning 9 turi bo'yicha musobaqalar davom etmoqda. Stol tennisi bo'yicha o'tkazilayotgan musobaqaning Toshkent shahar bosqichida bu yil tumanlardan saralab olingan 70 dan ortiq yoshlar g'oliblik uchun bellashmoqda. Mazkur bellashuv 3 ta yosh toifasida o'g'il bolalar va qizlar o'rtasida o'tkazilmoqda. 5 tashabbus sport musobaqalari doirasida stol tennisi bo'yicha Toshkent shahar final bosqichiga yetib keldik. Ya'ni hozirgi musobaqada ishtirok etayotgan yoshlar 16-21, 22-26, 27-30 yosh toifasida ishtirok etishyapti o'g'il-qizlar. Ushbu musobaqalarda g'olib va sovrindor bo'lganlar respublika final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritadi. Bu musobaqalarni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlarning jismoniy chiniqtirish, ularning sport sohasida qobiliyatlarini namoyon qilishlari uchun zarur sharoitlar yaratish. Bundan tashqari ularni bo'sh vaqtini o'qishdan, darsdan bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishdan iborat. Ta'kidlash lozimki, stol tennisi olimpiya sport turi hisoblanib, bugungi kunda yurtimizda 2000 dan ortiq yoshlar ushbu sport turi bilan shug'ullanadi. 5 tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkazilgan stol tennisi musobaqalarida ishtirokchilar yakkalik bahslarida bellashib, bor mahoratlarini namoyish etishdi. Yashnobod tumani Fazogir mahallasidanman. Stol tennis musobaqasida shahar bosqichi bo'lib o'tmoqda. Undan men ham ishtirok etmoqdaman. Albatta musobaqa ko'tarinki ruhda davom etmoqda. Ishtirokchilarning barchasi kuchli. Stol tennisiga yoshligimdan shug'ullanib kelaman. Albatta stol tennis sporti bu ko'z uchun foydali hisoblanadi. Shu boisdan ham men shu sportni tanlaganman va ishtirok etib kelmoqdaman. Eslatib o'tamiz, musobaqada g'oliblikni qo'lga kiritgan yoshlar 5 tashabbus olimpiadasining respublika bosqichiga yo'llanma oladi. Munisxon Majidova, Ravshan Komilov, poytaxt. Poytaxtimizdagi JAR sport sog'lomlashtirish majmuida voleybol bo'yicha Markaziy Osiyo chempionati bo'lib o'tdi. Ikkinchi bor o'tkazilgan voleybol bo'yicha 18 yoshgacha bo'lgan o'smirlar va qizlar o'rtasidagi Markaziy Osiyo chempionati qizg'in bahslarga boy bo'ldi. Unda 6 ta davlatdan 211 nafarga yaqin sportchilar o'zaro bellashishdi. Musobaqa natijalariga ko'ra qizlar o'rtasida o'tkazilgan bahslarda 3-chi o'rin O'zbekiston terma jamoasiga nasib etdi. O'g'il bolalar o'rtasidagi bahslarda Pokiston terma jamoasi 1-chi o'rinni egallab, Osiyo chempionatiga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Ochig'ini aytsam, Markaziy Osiyo chempionati biz o'ylagandan ancha qiyin bo'ldi. Ba'zida qiynaldik, raqib jamoalarning kuchliligini har bir o'yinda his qildik. Umuman olganda musobaqa yaxshi tashkil etilgan. Bu g'alabadan juda xursandman. Endilikda Osiyo chempionatlariga ham ana shunday shijoat bilan harakat qilib, yurtimiz, jamoamiz sharafini himoya qilishdan to'xtamaymiz. Shuningdek, 7 kun davom etgan musobaqalarda o'zining epchilligi, zirakligi bilan o'yinlarda g'alaba qozonishga ko'maklashgan bir qator yosh sportchilar turli nominatsiyalar bo'yicha taqdirlandilar. Ular orasida Zebo Abdusamatova ham bo'lib, u mazkur musobaqada eng yaxshi to'siq qo'yuvchi nominatsiyasi sovrindori deb topildi. Mana musobaqalar bo'lib o'tdi. Biz musobaqada faxrli 3-chi o'rinni egalladik. Juda ham yaxshi bo'ldi o'yinlar. Bu musobaqada eng yaxshi to'siq qo'yuvchi nominatsiyasini egalladim. Endi keyingi yilga bundan ham yaxshi natijalar qilishga harakat qilamiz. Bahslar zo'r o'tdi. Komandalar juda ham kuchli. O'zbekiston komandasi ularda qolishmaydi. Shunga qaramay biz katta bahsga bordik. Tantanali yopilish marosimi davomida musobaqalar jarayonida istiqdildan odil va haqqoniy o'yin olib borilishini nazorat qilgan mahalliy va xalqaro hakamlar, sport boshqarmalari vakillari, murabbiylar tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Mohina Bonu Ashurova, Bobur Dadaboyev, poytaxt. Siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yaxshi xabarlar doimo hamrohingiz bo'lsin. Yana ko'rishguncha.